Hech qachon bosolmaysanlar. Nimaga? Har biring ichida informatsiya juda yaxshi bilaman man. Qata. Har biringni orangda bittadan o'zbek bor. Ishonmaysanlarmi? Rustam, chiq. E, bu Frank Riberi edi-ku. Qodir, chiq. E, Sodiq askarizman dedi. Qodir askar ekan. Nargizaxon, chiqing. Nargiz? Dilmurod, chiq. Who is it? No, no, Dilmurod. No, Dilmurod, no. Bo'l, Dilmurod, chiq endi, bo'l. No, no, Dilmurod. No, Dilmurod, no. Hey, no. Dilmurod, ota. Hop, bo'pti. Man tushunmadim. Boshqa davlatda ishlayotgan shuncha immigrantlar bor ekan, har bittasi topayotgan pulidan налог to'lasin. Man tushunmadim, hozir hamma Alisherlar bir xil fikrlayaptimi, ha? Ey, Alisher, sizga maslahat, siz yaxshisi qoching. Nimaga? Man Yevropadan kelgan 3 ta 4 ta immigrantlar qo'yavering. Lekin ana hozir Rossiyadan ko'zi qizargan 3 millionta immigrant kelyapti. Kelsa lekin yomon mazangizni qochirishadi. Qochirishadi?